Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ala rasulillah, ve ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kadırdanlar, bazı mavzular doğrusu da mülahaza, münazarali bahsler olup getirdi. Ben vaxt manası da kiralmayıp ben. Lekin şu meselelerge özümünü, münasabatımını bildirmek için ben. Birinci mesele. Adliya vazirligidan Davletov degan bir rasmiy kishi Adliya vazirligi nomidan ba'zi gaplarni gapirdi. U kishi Adliya vazirligini nomidan gapirar ekanlar, qonuniy asosini rukach qilyaptilar. To'g'ri, haqlari bor. Lekin bu gapni gapirar ekanlar, domlalarga qarata aytilayotganda domlalarni umumiylashtirmaslik kerak. Bu bir. İkinciden, domlalar ahlak meselesi de bir narsani halal, bir narsani haram ekanligini aytarken kanun uşa halal haram meselelerini tahlil qilmaydi. Ve domlalar odatda kanuni asoslarda kimnidir e'tiqodga majburlash yo'qligini juda yaxshi bilishadi. Ve odatda xalqqa murojaat qilinarkan xalqni aksari musulmon bo'lganligi uchun ularning e'tiqodiy tushunchalaridan kelib chiqib gapiradi. Endi ba'zi odamlarga, masalan, mast qiluvchi ichimliklar harom degan gap ichsang jahannamga tushasan degandek eshitilgan bo'lsa, u o'shanday talqin qilgan bo'lsa, bu hech kimni majburlash hisoblanmaydi. Qonunning qaysi nuqtasida bir musulmon odam bir boshqa bir odamga İslami tushunchalarni gapirsa uni majburlagan bo'ladi. Qonunni qaysi bandida? Vijdon erkinligini aytayaptilar. Ha, vijdon erkinligi ta'minlangan mamlakatda yashayapmiz. Nimaga aynan vijdon erkinligi tushunchasini domlalarga talqin qilyapsiz? Dahriylar, ateistlar ertakech to'xtamasdan islomni tanqid qilib, qoralab Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını hakaret kılıp, Müslüman bugünlerini her türlü nomlar bilen atab yatıptı, terörist deyip atışıptı. Bu vicdan erkinliği ularga ham tatbik kılınış gerek. Demek ki aynen nişanda damlalar. Demek ki kanunu şahsileştirmesliğimiz gerek. Kanunu şahsileştirmesliğimiz gerek. Kanun hammaga beraber. Toppa doğru. Dinde mecburlaş yok. Bizni domlalarimiz inshaalloh robbil alamin dinda majburlashmaydi. Ha, hikmat bilan chiroyli gapirishlik tavsiya qilinadi. O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi qoshida ulamolar kengashi bor, muftiy hazratlari bor. Ularni rahbarligida bizni imomlarimiz qonun doirasida o'zlarini faoliyatlarini yuritishyapti. Nimaga aynan domlalarga hujum? Nimaga aynan domlalarni yani o'zlari o'rgangan da'vat vazifalariga qarshi gapirilyapti, men tushunmadim buni. Davletov janoblari Adliya vazirligini nomidan gapirar ekansiz, Adliya vazirligini nomidan aytayotgan gapingizni shaxsiy tushunchalaringizga aralashtirmasangiz degan fikrimiz bor, munosabatimiz. Biz ham bir fuqaro sifatida bu munosabatni bildiryapmiz. Benim münasebetim Özbekistan Müslümanları dini idarasının resmi münasebeti emas. Şahsi münasebetim Özbekistan fukarası olarak aytayapman. Biz mesela imamlarımız masjiddan turup bazı narsalarını halal haramligini gapirsa hiç kimini majburlamaydi. Xohlagan xohlagan işini qilsin deyapti. Lekin musulmonman degan odam oy axloqli bo'lsin deydi. Buni endi yetkazish uslubida bazı tanqidlari o'rinli. O'rinli, to'g'ri. O'shunaqangi tanqidlarga bizning imom domlalarimiz, ulamolarimiz to'g'ri xulosa chiqarib, go'zal mavoiza bilan to'g'ri uslubda dinni yetkazishlikka harakat qilishyapti. E'tibor bergan bo'lsanglar, biroz qo'pol, biroz keskin suhbatlar sababli ba'zi voizlarimizga tanbih berilyapti. Uni ba'zi o'rinlarda ishdan chetlatilyapti. Unga ham tarafkash bo'lmasanda, lekin bizni domlalarimizga iltimos tilinglarni uzatmanglar.
domlalarımız özlerini, işlerini koldan kelgenince hareket kılıp bacarış yaptı. Hop, bu birinci münasebetidir. Üçte nokta koyamız. İkinci münasebet. İctimai tarmaklarda Abdümannan degen domla taraflarından kazı meselesi kotarıldı. Kazı meselesi ala kança min tonna Uzbekistan'a Mongoliya'dan içek alıp kelinedi. İçek alıp kelingen Mongoliya'daki barcha içekler haram. Uşanı kaynatıp toylarga, aşlarga kuyuladı. Toyga borsayım hamma haram. Aş yegan bop kaladı degen manada gaplarını gapırıptılar. Abdumandan damlanı hürmet kılabız. Lekin halal haram meselesi de şubhali bugün mavzunu halkını içi de ammeten cari boptırgen işlerini içi de şubhali bugün mavzunu gapırıp amme halkının lukmasını haramge çıkarışge hiç kimin hakkı yok. Bu gapim Abdumandan domlaga shaxsiy ma'nodagi gap emas. U domlani o'rtamizdagi hurmatimiz yetarli bir-birimizga, lekin mana bu uslubga, bu harakatga men qo'shilmayman. Bir paytlar nonvoy, nonvoychilik qiladigan, halol kasb bilan kun ko'radigan yor do'st birodarlarimizga ham shunga o'xshagan shubhali gapni tarqatishib ancha tashvish qilishgan edi. Nimaymiş? Yağını üstüge sürkeledigen yağ çoçka yağıymış. Şu bilen kança kança novvoy beçare akı ukelerimiz teşviş kılıçtı. O non satıp kün köredigen adamlar nonu satılmaya kaldı. Nonu satılmaya kaldı. Şimdi bu ha Mongoliya'dan keltirilgen içekler bir bismillah soyulgen, müşrikler tamamından soyulgen içekler bulsa caizmez. Lekin o anık kaysi içek caizmezliğine ait çıkardık. Umumi Özbekistan'daki, Toshkent'daki hemme toyhanalardaki aşını haram o toyhanalarga barı bomeydi degen talkınlı yapırışki hiç kimin hakkı yok. Hayırdan bilesiz, ondan ki kança kazı satadigen dost yarı bradarlar çıktı. Biz Mongoliya'nın içekini almayız dedi. Ha, Özbekistan'daki sotilayotgan qazilarni abyomida ot soyulgan otlarning ichiga yetmaydi, chetdan olib kelishga majbur. Bunaqa xulosa ham bor. Xo'p, chetdan olib kelayotgan birodarlarimiz ham bismillah bilan soydirib olib kelayotganlari ham bordi. Shuning uchun umumiy gapirishdan qochish kerak. Ya'ni halol harom masalasida. Umumiy bo'ldi, Toshkentdagi hamma to'yxonalardagi osh harom. Bundan qo'rqish kerak. Bunaqa gap gapirmaslik kerak. Ana qaysi to'yxonadagi osh harom? O'sha to'yxonaga bormang desangiz gap yo'q. Ana qaysi qazi harom? Uni aytsangiz gap yo'q. Lekin umumiy qilib boshqa odamlarning kasbiga, boshqa odamlarning rizqiga, ular topayotgan halol kasbi koriga bunaqa gaplar bilan zoya qilmaslik kerak. Bunaqa kasblar bilan ya'ni gaplar bilan xalaqit qilmaslik kerak. Mana shuni ikkinchi mulohaza sifatida ogohlantiryapman. Uchinchi mulohaza, bu mulohaza psixologlar to'g'risida. Psixologlarni qilgan ishlari maydonda ko'rinib turibdi, hamma bilib turibdi. Ular nimani talqat qilishyapti, nimani gapirishyapti? Ular o'zini hayotiy tajribasini psixologiya deb katta bir oilani buzilib ketishligiga targ'ib qiladigan gaplarni gapirib yotishibdi. Undan tashqari hozir 6 oylik kurslar bor ekan. 6 oy o'qitib chiqarar ekan psixolog u. U bitta oilaning tashvishi, bir insonning boshiga tushgan taqdiridagi muammolarga bu yechim berarmish. 6 oy o'qib chiqib nima yechim beradi u? O'zini oqlab chiqibdi haligi. Er nima uchun kerak degan ana xotin. O'zingizni oqlamang. Xonim, o'zingizni oqlamang. Qilgan ishingiz eng razil ishlardan edi. Qanaqasiga siz bu savolni bilmasangiz berasiz xalqqa? Sizni savol toningiz inkoriy savol deyiladi uni. O'zi er nima uchun kerak? Kerak emas degan ma'no bor tagida. Videoni hammasini ko'rmasdan turib, noto'g'ri gapirib yuborishdi. Hammasini ko'rdi hamma.
Siz o joyda aniq ochiq oydan aytyapsiz. Er kerak emas deyapsiz. Oila kerak emas. Nima uchun kerak er deyapti? O'zingizni himoya qila olasiz deyapti. Kerak bo'lsa pulni topasiz deyapti. Sizni sherlar, ilonlar, chayollar hech narsa qila olmaydi hozir. Ya'ni signalizatsiya bor deyapsiz. Boshqa odamlarni aql bilan o'ynashmang. O'zingizni aqlli deb o'ylamang. Siz aniq ochiq oydin O'zbekiston an'analariga, qadriyatlariga xilof ish qilyapsiz. Yevropadagi fikrlarni olib kiryapsiz bu yoqqa. Undan tashqari mutasaddilarga murojaatim, shu psixologlarni litsenziyasi bormi? Tekshirish kerak bularni. Nimaga? Bular birodarlar, bir soatlik seansi 2 million turar ekan. Kimligini falonchi demayapman, o'zi umuman psixologlar. Yakka tartibda bo'lsa 3 million turar ekan. Som. Xalqimizga murojaat va pulingizni isrof qilmang. Isrof bularni oldiga borib nimani o'rganasiz? Nimani o'rganasiz? Hayotingizni yanada chigallashtiradi bular. Bular psixologlar, psixlar bular. bular aqli raso odamlar emas. Aqli raso odam psixolog bo'lmaydi. Chunki psixologiya ya'ni eng to'g'ri yo'nalishi islom. Islomdan ortiq psixologiya bormi? İslam sizga eng kuchli motivatsiyani beradi. Oilalardagi bo'ladigan muammolarga yechim sifatida sizga Hazrat Rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitobini tavsiya qilaman. Oling, o'qing. U kitobda er nimaga kerak deyilmagan. Oila nima uchun kerak deyilmagan. Mabodo deyilgan bo'lsa, uni nima uchun kerakligini isbotlab bergan kitob. Bu xotin er nima kerak deyapti-da, suhbatni tugatyapti. Oxirgacha shu gap. Do'stlar, pulingizni isrof qilmang. Agar musulmonchilik ma'nosida psixologlarga borib, berayotgan pulim joizmi deb so'rasangiz, isrof deb aytaman men. Isrof. Isrof. Innal mubazzirina kanu ikhwanash shayatin. Isrofgarlar shaytonning do'stlari. Qur'on aytadi. Isrof. Psixologga beriyotgan pulingiz isrof. Islom tushunchasi bilan, iymon tushunchasi bilan psixologga bormaydi. Aqli raso odam psixologga bormaydi. O'zini oqlayapti yana, chiqib olib turib o'tirishini qarang uni. O'zbek ayoli ommaning oldida o'shaqa qilib o'tiradimi? O'tirishini qaranglar bitta, shunaqa qaytadan ko'ringlar. Yastanib olgan, mana shunday qo'yib, yastanib o'tirgan. Ayol kishi sal hayoliroq bo'ladi. U psixolog emas u. U kibrli ayol, u ko'rinib turibdi, hammani bir tinga olmayapti. 99% odam ahmoq, bu aqllik. Mabodo jirillasalar, mabodo bizga nisbatan sudga murojaat qilsalar, qilsinlar. Litsenziyasini tekshirish kerak bularni. Nima sababdan bular xalqni bunaqa boshini aylantirib pulini olyapti? Nima sababdan? Kim bularga huquq berdi? Kim bularga o'zi oilalarini buzilib ketishligi bizda eng katta muammo hozir. Eng katta muammo. Hamma buni tashvishini qilib yotibdi. Imom domlalarimizni bosh qotgan. Imomlarga kelsa, imomlar iloji boricha yarashtiradi. Ko'p shaharlarda shunaqangi maslahat guruhlari ochilgan. Ularga jo'natiladi. Ular qo'ldan kelgancha o'sha psixologik tavsiya beradi. Bu xotinlar nima bilan tavsiya beryapti? Yana oqlayotganiga o'ylaymi bularni? Psixologga saplagan pulingiz isrof. Allohning huzurida javob berishdan qo'rqsangiz, psixologlardan uzoqroq yuring. Psixologiya birodarlar, hozirgi kundagi ko'rib turibmiz biz. Psixologik treninglar, darslar zamonaviy folbinlik. Folbinlik qilyapti ular. Keyin o'zini tajribasidan kelib chiqib gapiryapti. O'zini tajribasi, o'zini hayotidan kelib chiqib gapiryapti. Na bir kitob ko'rganini bilmaysiz bularni. Kitobini surishtiringdi. Qaysi kitob o'qigansan deyingdi. Zigmund Freydning nazariyasi.
Oy, Sigmund Freud galiboylikni ideologiya ideologiya hisoblanadi. Bu ideologiyani tarqatgan odam. Yevropaning tushunchalarini tarqatishyapti. Ba'zilari u kitobni ham bilmaydi. O'zbekcha yozilganini o'qib olgan. 6 oylik kursdan keyin psixolog bo'lib olgan. O'zingizni oqlamang, xonim. Siz bu masalalarda o'zingizni sal yig'ishtirib oling. Xalqni aqli bilan o'ynashmang unaqa. 2 soatlik videoyingizni ko'rgan odamman, baribir shu xulosaga keladi, boshqa gap yo'q. Siz o'tda yechim bermagansiz, savolni berib turib, ayollarni qo'zg'agansiz. Yana erkaklarga tegib ketibdimi? Tegmagan bizga. Qaytanga siz haqingizda gapirib, 2 million, 3 million pul berishi mumkin bo'lgan odamlarni ko'zini ochayotganimiz sizga tegib ketgan. Gapni aylantirmang unaqa. Shu kishining turmush o'rtog'iga ham bir iltimos bor. Ayolingizni majburlash qonun asosida taqiqlanganda, lekin biroz tarbiyaga chaqirib qo'ying. Butun boshli o'zbek xalqining erkaklarini ustidan bunaqangi kalaka gap gapirmasinlar. Bizga hech narsa tegib ketmaydi. Ayollarimiz alhamdulillah robbil alamin eriga itoat qilish bilan baxtiyor hayot kechirishligini tushunadi. Eriga itoatsiz xotin hech qachon baxtli hayot kechira olmaydi. Bu qoida bu. Itoatlik xonadonda saodatlik hayot bo'ladi. Er zardalik bo'lsa, ayol pardalik bo'ladi. Ko'chada shu baldir-shaldir qilib yurgan xotin, mashinga o'xshagan erkaklarni bir tinga olmayotgan xotin birinchi o'rinda erini bir tinga olmayotgan bo'ladi. Gaplarim qattiq. Buni majburlash statusidan ko'rmasinlar yana davlat janoblari. Men ham o'zimni tavsiyamni aytayapman. Ha, ular oila nima uchun kerak desa, qonunga tushovrarkanda. Men oila kerak desam, qonunga buzgan bo'lamanmi? Xo'p, buzgan bo'lsam meni jazolanglar. Oila kerak. Necha yil o'tirish kerak shuning uchun? O'tiraveraman men. Oila kerak. Biz tirik ekanmiz, oila kerak deya o'ramiz. Bizni qamasanglar ham oila kerak deymiz. Yevropaning madaniyati kerak emas bizga. Yevropada 10 ta oiladan 15 ta ajrashyapti. Men mubolag'a qilib aytayapti. 10 ta oila quryapti, 10 tarasi ajrashyapti. Nimaga? O'shalarda aytayapti. Er senga nima uchun kerak deyapti. Umumiy xulosani shunaqa qilib bog'ladik. Va yana ertagi menimcha ijtimoiy tarmoqda janjal to'polon boshlansa kerak. Lekin buni aytishim kerak edi. Yana bitta kichikroq mulohaza bor. Zafar Solijonov Agneshkani o'zining onasi deb tan oldi. Ya'ni Zafar Solijonov Agneshkani qo'shtirno ichida o'zini onasi dedi. O'zi yani Agneshkani onasi ekan. Ya'ni Zafar Solijonovning onasi ekan Agneshka. Agneshkani O'zbekistonga kirib kelishligida maqola yozib, unga akkreditatsiya beringlar deb jar solgan Zafar Solijonov, uning keyin galiboylik tashviqot targ'ibotidan keyin uni men o'z singlim, o'z qizim, o'z onamni singari himoya qilganman deyapti. Bu ham bitta mulohaza, bu haqida men alohida bitta post qilaman, unda keyin alohida to'xtalamiz. U sal mavzu kengroq. Ungacha hozirgi suhbatimiz mulohaza uchun munosabat o'laroq yetarli deb o'ylayman. Barchalarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Allohni sevamiz, shuning uchun Allohni yaxshi ko'rganlarga oshiqmiz.